Assalomu alaykum. Mushu oyninki 3-kuni Amerika Avom palatasi bir qonun loyihasi ma'qulladi. Uyg'urlarning kishilik huquq siyosatiga oid. Bu qonun loyihasi ma'qullangandan keyin butun dunyodagi Uyg'urlarning ichida kuchli qiziqish qo'zg'adi. Albatta, tashqi dunyodan qiziqish qo'zg'adi, ammo Uyg'urlar ichidagi qiziqishga qarata biz bakrak diqqat qildik. Bunun chiqishi bilan nurg'un Uyg'urlar ijtimoiy taratqularda ham WhatsApp to'plarida bu qonun loyihasining zodi Uyg'urlarga nima foydasi bor? Bu bizga nima ahamiyati bor degan savollar so'raldi. Buningdan nurg'un qarindoshlarimizninki bu qonun loyihasining chiqadiganligi haqida nurg'unlagan xabarlarni anglayotgan bo'lsa-mu, bu qonunning chiqishi uchun Amerikadagi Uyg'ur qarindoshlarimizninki lobbichilik qilayotganligidan xabar bo'lsa-mu, ammo qonundan xabar yo'qligini ko'rilishga bo'ldi. Hozirgacha bu qonun loyihasininki Uyg'urchasi tarjima qilinmadi. Balkim bundan keyin tarjima qilinib qolar. Shuning uchun men o'zim bir siyosat, xalqaro munosabat kasbida magistrlikda o'qiyotgan o'quvchi bo'lib sifatim bilan buning qarta bir tushuncha berib qo'yishni muvofiq ko'rdim. Uning sizmi 2 kundan buyon nurg'un qarindoshlar mendan buni talab qildi. Shunga vaqt chiqarib bu vaqtda biroz tushuncha bermoqchiman. Oldi bilan biz bu Uyg'ur kishilik huquq siyosati qonun loyihasiningki bizga nima foydalarni olib kelganligini so'zlashdan burun oldi bilan qonun bilan siyosatning o'rtasidagi farq haqida ozroq to'xtalish muvofiq deb o'ylayman. Chunki bu chaqqichimi Amerika hukumati tashqi siyosatida, undan boshqa BDTlarda bizning gaplarimizni qilib kelgan. Unda bo'lsa bu qonun ma'qullangandan keyin nima o'zgarish bo'ldi? Buning uchun oldi bilan biz siyosat bilan qonunning farqini bilishimiz kerak. Bu vaqtda ortiq nazariy timlarga kirishni xohlamayman, faqat qisqacha qilib tushuntirmoqchi. Qonun deganimiz bundacha aytganda siyosatning doimiylashgan shakli. Ya'ni siyosat qonunga aylangandan keyin uning ijro qilinishi hukumatning majburiyatiga aylandi. Bundaqcha aytganda Amerika hukumati, Amerika tashqi ishlar ministrligi bu chaqqicha Sharq Turkiston Uyg'urlarga oid masalalarni o'zining tashqi siyosat ehtiyoji uchun o'tirib qo'ygan bo'lsa, buningdan keyin majburiyati bo'lganligi uchun o'tirib qo'ydi. Agar hozir Trump Sharq Uyg'ur masalasida ovoz chiqarmagan bo'lsa, buning uchun parlament yoki adliya organlari Amerikaning Trumpni ayblayolmaydi. Yana ayblayolmaydi deganim qonuniy mas'uliyatini surishti qilinmaydi. Ammo qonun loyihasi ma'qullangandan keyincha u chaqda surishti qila oladi. Chunki u Trumpning tanlashidan chiqib ketgan bo'ladi. Mana bu siyosat bilan qonunning farqi. Yana qonun majburiy ijro qilinish kuchiga ega, ammo siyosat hukumat va hukumatningki munosabatlik tarmoqlarininki huquq doirasi ichida ijro qilinishiga berilgan erkinlik doirasida yo'l qo'yilgan narsa. Shunga bu chaqqicha Amerika hukumati buni ixtiyoriy qilgan bo'lsa, bundan keyin majbur qildi degan gap. Xitoyparast bir prezident taxtga chiqib qolgan taqdirdami yoki bo'lmasa Xitoyparast bir tashqi ishlar ministri chiqib qolgan taqdirdami, yana bu qonun ijro qilinib ketaveradi degan gap. Bu to'g'riliq shunchalik to'xtalaylik. Endi bu qonunninki asosiy mazmun haqida qisqacha tunishni muvofiq deb qarayman. Bu qonunninki foydasi nima deyishdan burun. Hemen bu to'g'riliq qonunninki o'z tunugun parlamentdan ma'qullangan nusxasini to'rbatdan tushirdim va bu vaqtda bir qo'r izlandim, materiallarni ko'rib chiqdim. Bu qonun loyihasi jami 10 moddadan 10 modda debdimi? 10 bo'limdan tuzilgan ekan. Bu 10 bo'limninki baş qismi asosan kirish, ism, bu narsalarga oid. Qolgan oxirdagi 5-6 bo'limi qonunninki konkret moddalarga oid. Endi bu qonun loyihasininki asosiy maqsadi nima deganda, asosiy maqsadi Xitoyning Sharq Turkistonda olib berayotgan yig'ilish lagerlarini taqtish, Sharq Turkistondagi keng ko'lamlik inson haqlari, kishilik huquq dafsandichiligini to'xtatish uchun Amerikaningki har qaysi davlat apparatlarini safarbar qilish.
Bundacha aytgan chaqda parlamentning hukumatga sen bu zulmni, bu qirg'inchilikni to'xtat degan bir buyruqi. Shunda tushunishga bo'ldi. Qonunninki tunji maqsadimi shunda bayon qilingan qonunninki loyihasining o'zida. Ya'ni Amerikaning davlat apparatlarini Sharqiy Turkistondagi Xinjiang deb e'lonlangan bu qonun loyihasida Xinjiangdagi keng ko'lamli inson haqlari dafsandachiligini to'xtatishga buyurish. Bu asosiy maqsad. Buni biz eg'izchilab aytsak, ya'ni Amerikaningki bu qonun loyihasini chiqarishdagi maqsadi Sharqiy Turkistondagi zulmni to'xtatish, Uyg'urlarni qutqizib olish deb tushunsak bo'ldi. Endi bu qonun loyihasiningki asosliq moddalari, men buni bir so'zlasam albatta vaqt chiqib ketadi ham nazariy narsaga kirib ketganligimiz uchun bu qonun loyihasi asosliqi ikki xil doktorga yig'inchoqlangan ekan. Buning biri harakat qismi, yana biri dokulat qismi. Buning harakat qismida Amerika hukumatidan yuqorisi prezident Trumpdan tortib tuvan darajalik amaldorgacha bulardan Xitoyni Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlarni izlash, zulm qilish qilmishlari qarta qattiq ayiblash va uningdan to'xtatishni talab qilish. Uningdan keyin Amerikaningki munosabatli tarmoqlarini BDT va ittifoqdoshlariga tayinib turib, ittifoqdoshlari bilan hamkorlashib turib, teng ko'lamda xalqaro bu masalaga qarta ittifoq tashkillashga buyurish. Uningdan keyin chet ellardagi Uyg'urlarni qo'g'dash, Xitoyga qaytarilishdan yoki chet ellarda Xitoyning tahdidiga uchrashdan, bo'libmi Amerikada turayotgan Uyg'urlarni, qozoqlarni va Xitoy vatandoshlarini debdi, balkim Xitoylarni o'ziga olsa kerak. Shularni Xitoy Kompartiyasining tahdididan saqlash. Undan boshqa Erkin Osiyo radiosi qatorliq chet eldagi Uyg'ur taratqullarini qo'llashni kuchaytirish. Uyg'urlarningki chet eldagi panohlik tilashlarini osonlashtirish degandek mundaq harakat qismi bor ekan. Undan boshqa Amerikaningki buchoqcha munosabatlik tuzgan qonunlarining ramkasi ichida turib Uyg'urlarni qo'g'dash va Xitoyga jazo berish ko'rsatilgan ekan. Masalan, Amerikaningki Osiyo Tinch okean rayonida kishilik huquqni kuchaytirishga oid qonunlari bor ekan. Uningki esimda qolmadi. Undan boshqa Magnitsky yer shari kishilik huquq qonuni bor. Shu qonunlar ramkasi ichida shu qonunlarni Uyg'urlarga nisbatan tatbiqlash. Ya'ni Uyg'urlarga zulm qilayotgan Xitoy amaldori qarta tatbiqlash, safarbar qilish va shuni harakatlantirish qismi bor ekan. Buningki dokulat qismi, bu qonunning asosiy negizli qismi shu ekan deb tushundim. Buning dokulat qismidan jami 6 bo'lim Amerikaningki har qaysi organlariga Amerika parlamenti va Amerikaningki parlamentining munosabatli tarmoqlariga yuqorisi 180 kun, eng tuvini 60 kun ichida munosabatli dokulatlarni yo'llash, hazırlash, tayyorlash va yo'llash talab qilingan. Masalan, Markaziy axborot idorasi deganga o'xshash Amerikaning istixborot tarmoqlari Sharqiy Turkistondagi Xitoyningki zulmi va bu zulmninki keltirib chiqargan bexatarlik tahdidlarini baholab, bunga oid dokulat sunish kerak. Amerika Federatsiya tekshirish idorasi Amerika tavalligida yashayotgan Uyg'urlarning, qozoqlarning va boshqa Xitoy fuqarolarininki Xitoyning tahdidiga uchrash ahvoli, Xitoyningki Amerikaga singib kirish ahvoli, Amerikadagi nupuzi qatorliqlar haqida dokulat tayyorlab parlamentga sunish. Undan boshqa Amerikaningki xalqaro taratquv idorasi Sharqiy Turkistonga Amerika muxbirlarining boranmaganligi haqida. Undan boshqa chet elningki taratqularningki muxbirlarining berish baranmasligi haqida va Sharqiy Turkistonningki shu vaziyatiga qarata Xitoy hukumatiningki yolg'on tashviqotlari va bu tashviqotlarning keltirib chiqargan ta'siri hamda shu tashviqotga